qirg'izistonda so'nggi ikki yil ichida harbiy sohaga bir million to'rt yuz milliard dollar ajratilgani ma'lum bo'ldi quturish kasalligiga qilingan erkak vafot etdi bo'ldiigagumonyangiyo'lda bog'cha bolalari kaltaklandi siarto ukrainaga yordam berib urushni cho'zishga qarshi ekanligini bildirdi yapon kompaniyasi yangi mashina taqdim etdi toshkentda ayrim markaziy ko'chalarning tungi yoritish tizimida cheklov joriy qilinyapti 10 qavatli dom tomida yana bir uchastka qurilmoqda aholi esa bundan norozi bahodir jalolovning navbatdagi raqibi ma'lum bo'ldi qirimda o'q dori ombori yonib ketdi hujjat topshirish yakunlandi toshkent viloyatida kanalizatsiya tozalayotgan 3 kishi zaharlanib o'ldi qirg'iziston prezidenti jafarov ham qatordan qolmadi u ham umra amalini ado etdi o'zbekiston hududida yanada issiq havo kirib kelishi kutilmoqda turkiya sudi quronni yoqib yuborgan paludani hibsga olish uchun qaror chiqardi o'zbekiston o'tgan uch oy ichida xitoyga ikki yuz to'rt million dollarlik gaz sotdi shakira firibgarlik bo'yicha sudlanyapti toshkentda novostroykaga pul to'lab kuyganlar bosh vazir bilan uchrashdi nyu york meri o'zbekistonlik yigitning janozasida qatnashdi putin alisher usmonovning sobiq xotinini mukofotladi erdog'an birlashgan arab amirliklaridan 50 million 7 milliard dollar undirib qaytdi. Ramzan Qodirov Roziboyevga avtomobil sovg'a qildi. Prezident toshkent yo'llarini berkitmay aylandi yangi toshkentdagi yer uchastkalari auksionga qo'yiladi qozog'istonlik mashhur futbolchi yo'l transport hodisasida vafot etdi. Asadbek vafoti bo'yicha jinoyat qo'zg'atildi. bu haqida keyingi dasturlarimizda ma'lumot beramiz bugunning eng muhim xabarlari bilan shou nes kanali bo'ldi